bismillahi vassalotu vassallam ala va bad rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin umuman olganda mutlaq eng afzal kishi deb ummat tan olgan ijmo qilingan kishi bu abu bakr roziyallohu anhu bo'ladilar aqida kitoblarni deyarli hammasida bu narsa zikr qilinadi ya'ni rasulullohdan keyingi o'rinda turadigan ummatni eng afzal kishisi bu abu bakr roziyallohu anhu keyin umar roziyallohu anhu undan keyin usmon roziyallohu anhu undan keyin ali roziyallohu anhu bu tartibda ya'ni sahobalarni davrida bo'ladigan tartibi shuki abu bakr keyin umar keyin usmon deb aytardik de, keyin sukut qilardik deyishgan de, ya'ni bir qancha sahobalardan shu rivoyatlar kelgan hozir bu savolda ilmda kim afzal deb so'ralinibdi menimcha bu hozir so'rovchini maqsadi vallohu alam rasulullohdan keyingi afzal martabadagi kishi demoqchi bo'lsalar kerak o'zi aslida ilmda kim eng afzal deb aytishlik juda qiyin masala bu chunki alloh olloh va taolo aytadiki har qanday ilmli kishini tepasida bir ilmli odam bor sahobalarda ham ba'zilari bilgan narsasini ba'zilari bilishmagan to'g'ri ali roziyallohu anhu nihoyatda ilmga puxta zakovatlik rasulullohni yonlarida ko'p yurgan va rasulullohni ilmlaridan to'yib to'yib ichgan kishilardan edilar ammo bu degani ummatni eng ilmli kishisi degan narsani bermaydi bu yana ali roziyallohu anhuni qadrini pastga urmaydi ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan hadisda ana madinatul ilm va aliyun babuha men ilmni shahriman ali uni eshigi kimga agar ilm kerak bo'lsa eshigidan kelsin ya'ni bu degani ilm kerak bo'lgan odam aliga murojaat qilsin degan hadisni bir qancha hadis ulamolari bu hadisni sobita emas rasulullohdan ya'ni ba'zi ulamolar uni mavzu degan to'qima hadis deyishgan uh, rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan uni nisbati sahiy emas lekin uh, sahihy bo'lgan narsa shuki ali roziyallohu anhu jannatdan bashorat berilgan kishilar u kishi xulafa roshdinlardan mahdiyin ya'ni xulafa uh, xulofa al mahdiyin bu o'sha şey, ummatni ijmosi bilan ya'ni bu degani ham roshid amalda to'g'ri ham ilmda to'g'ri bo'lgan kishilardan bu kishi u abu bakr va umar va usmon va ali agar deb tartiblasak agar tartibda to'rtinchi o'rinda turishligi u kishini qadrini ko'tarsa ko'taradi qadrini hech qanday yerga urmaydi bu yerda shiyalarni ko'p tuhmat gaplari bor shunchalik darajagacha oshirib yuborishganki ali roziyallohu anhuga asli o'zi payg'ambarlik shu odamga ge kelishi kerak jibril adashib turib muhammad sallallohu alayhi vasallamga ge tushirib qo'ygan degan gapgacha borgan bu o'zi asli maqsad o'zi risolatni inkor qilishlik lekin risolatni inkor qilolmaganlaridan keyin risolatga shubha uyg'otishlikka harakat qilishgan shubha uyg'otishlik uchun ular mana shunaqangi yo'llarni topishgan xuddiki o'zlarini ali roziyallohu anhuga bir ichi achiydigan odamday ahli baytga bir mehribon odamday qilib ko'rsatib turib ahli baytni umuman tagidan boltak urgan ahli baytga oysha onamiz ahli baytdan osha onamizni zinokorlikda ayblashgan zinokor b deb juda qo'pol gaplar yomon gaplarni gapirgan ularni aytgan gaplarini aytib bo'lmaydi ya'ni shu darajada gaplarni gapirishganki aytgan gaplarini aytib bo'lmaydi ali roziyallohu anhuga go'yoki go go ular mazlum bo'lib qoldi xilofatda abu bakr bundan tortib oldi degan gaplarni qilib de umuman sahobalardan odamlarni yuz o'girtirishga harakat qilishgan va bu bilan ham kifoyalanib qolmasdan ali roziyallohu anhuga nubuvatni isbot qilmoqchi bo'lishgan ya'ni jibril xato qilgan adashgan deb bu qanaqa gap bu undan ham kifoyalanmasdan ali bu iloh bu deb hatto ba'zilari sen haqiqiy ilohsan xudosan degan gaplarni aytishgan alini o'ziga roziyallohu anhuga ali roziyallohu anhu o'shanday degan odamlarni ba'zi rivoyatlarda yoqib yuborgan degan rivoyatlar bor ba'zilarda qochib ketgan degan abdulloh ibn saba degan bir yahudiy kishi islomini zohir qilib turib islomni ko'rinishda işte, islomni ko'rsatib o'zi musulmonlar orasiga kirib turib dinni buzishga harakat qilgan o'sha odamdan chiqqan ko'p iynglar ya'ni ali roziyallohu anhudagi haqidagi gaplar ko'p shundan chiqqan o'zi aslida sahobalarni kimligini ularni holatini o'zlari yaxshi bilishadi sahobalar ya'ni ular bir davrda yashagan odamlar o'sha davrda yashagan sahobalarni ijmosi shu bo'lganki rasulullohdan keyin afzal kishi abu bakr keyin umar keyin usmon keyin ali bo'lgan bu aqida kitoblarni hammasida bu tartib bilan mana shu tartib bilan sanaliadi keyin o'nta jannatdan basharat berilganlar ulardan keyin e, ashabi badr badrda e, qatnashgan kishilar ulardan keyin hudaybiyada e, rasulullohga da, daraxt tagida bayat qilgan kishilar ular qariyb bir yarim mingga yaqin bir ming to'rt yuzdan ziyod kishi bo'lganlar va e, hokazo ya'ni sahobalarni fazli bor bir marta bo'lsa ham rasulullohni ko'rgan sahobada sahobalik fazli bor ya'ni ummat ijmo kelgan narsa shuki sahobalar hammasi udul adolatli kishilar alhamdulillah biz bu masalada usuli sunna kitobini sharhlaganimizda sahobalar haqida ya'ni bir necha darslar qilganmiz bunda va ummatni afzali abu bakr va umar va usmon va ali shu tartiblar bilan ekanligini ya'ni darslarimizda alhamdulillah aytganmiz buni ya'ni xulosa shuki rasulullohdan keyin bu ummatni eng afzali abu bakr roziyallohu anhu yana bitta narsa e'tiborli joyi shuki abu bakr roziyallohu anhu nima bilan afzal bo'ldilar deganda ulamolarni bir ajib gaplari bor abu bakr odamlardan ko'p namoz o'qishlik bilan yoki ko'p ro'za tutishlik bilan o'tib ketgan emas balki qalbidagi narsa bilan o'tib ketgan ya'ni qalbida sidiq bor edi mana shu sodiqligi u kishini sidqi siddiq deb laqablanishlik darajasigacha olib chiqdi mana shu bilan u kishi ummatni eng afzali bo'ldilar roziyallohu anhu ajmain alloh olloh va taolo ularni tirikligida jannatiysan deganligini o'zi yetadi ali roziyallohu anhuga ali jannatda degan gap o'zi yetadi qani faraz qiling masalan bizga mana shu bir kishi shunday desa aytsa masalan vahiy bilan aytilinsa sizga aytilinsa shu gap sen jannatdasan deyilinsa boshqa narsa kerak emas odamga bu dunyoda odamlar maqtamasin sen jannatdasan deb tirikligida aytib qo'yilsa yetadi ali roziyallohu anhuga shu gap aytilingan ali jannatda deb rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar ya'ni ali roziyallohu anhuni fazli haqida gapiring gap tugamaydi lekin ummatni ijmosi shuki rasulullohdan keyingi eng in afzal kishi abu bakr siddiq roziyallohu anhu bo'ladilar u kishilardan keyin umar roziyallohu anhu u kishilardan keyin usmon roziyallohu anhu keyin ali roziyallohu anhu va mana shu tartibda e, ketadi allohu alam